Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Asrarul uzama, uluğların sırları deb nomlanadigan dersimizi navbatdagisi. Bugün Lays ibn Sa'd rahmetullahi aleyhi haqida gaplashgan bo'lamiz. Bu kişi kim ekanligini tushunishimiz uchun Abu Hanifa, nomalimni sobit, Iroqda kim bo'lsa, Lays ibn Sa'd Misrda shunday edi. Lays ibn Sa'd Misrning Abu Hanifasi desek, osonroq tushunamiz. Bu kişi ulug' olim, hofiz, Misrning olimi. Bu kişi Misrning janubida mintaqasida 94-hijriy yilda dunyoga kelgan edi. O'zining asridagi eng ulug' ulamolardan u kishi dars oldi. Ulardan Ato ibn Abi Raboh. Ato ibn Abi Raboh Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhuning shogirdi bo'lgan edi. Ato ibn Abi Raboh qora qul bo'lgan edi. Uni sotib olgan hojasi, ya'ni ayol kishi bo'ladi, hoja bekasi bu boladagi ilmiga bo'lgan rag'batni ko'rdi-da Allohning yo'lida ozod qildi. Va tobeinlarning eng ulug' olimiga aylandi bu kishi, Ato ibn Abi Raboh. Ato ibn Abi Raboh qora qul edi. Ko'rinishi xunuk edi, sochlari mayizdagi edi. Lekin Alloh taolo Qur'onda aytgandek, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum vallazina utul ilma darajat." Mana shu oyat shu kishining ustida haq bo'lgan edi. Alloh sizlardan ilm ato etilgan kishilarni, iymon berilgan kishilarni, ilm ato etilgan kishilarni martabasini ko'tarur. Ilm bilan birodarlar, qullar podshohlar darajasi ko'tarilgan. Shuning uchun Ummaviylarning eng qudratli xalifalaridan bo'lgan Sulaymon ibn Abdulmalik haj qilgani kelganida o'zini o'g'illari bilan mana shu qoraqulni oldida tiz cho'kib odob bilan o'tirgan edi. U qoraqul bu xalifaga unaqa xalifaga qilinadigan muomalani qilmaganini ko'rib xalifaning ikkita o'g'lini achchig'i keladi. Kim bu qoraqul sizni kuttirdi? Yana sizga oddiy odamga muomala qilganda ham muomala qildi deganda bolalarim jim bo'linglar. Bilasizlarmi bu kishi kim? Bu kishi Ato ibn Abi Raboh, Abdulloh ibn Abbosning shogirdi, Makkaning muftisi deganida. Qora qul podshohlardan yuqori martabaga ko'tarildi. Lays ibn Sa'd rahmatullohi alayh mana shu Ato ibn Abi Rabohning shogirdi edi. U kishi o'zini ilm talabida qilgan safarini hikoya qilib aytadiki, Makkada Imom Zuhriy haqida eshitdim. U kishi ilm, ya'ni hadis ilmida ummatning eng katta hofizlaridan edi. 113 hijriy yilda Makkaga safar qildim va uni qo'lida ilm olishni boshladim. Shunda yoshim 20 ga kirgan edi. Ya'ni ilm talabida safar qilgan edi. Bizda 20 ga kirganda bo'ldi, o'sha ilm yo'llari nima bo'ladi? Bo'ldi, endi katta bo'lib qoldi, nima qilish kerak? Hofiz Abu Naim aytadi, Lays ibn Sa'd Misrning faqihi, muhaddisi va raisi edi. Bunday olimni bir iqlimda bo'lishligi shu iqlim uchun katta sharaf. Agar bunday olim iqlim sizni yashab turgan iqlimingizdan chiqsa, sharaf faxr. Muhammad ibn Ismoil Buxoriy. Buxoroda atini kim ko'tardi? Muhammad ibn Ismoil. Samarqandiy, Termiziy, Imom Nasafiy. Qaraylarda, mana shu yurtda yashagan ulamolar shu yurtni nomini butun dunyoga tarqatar ekan. Demak, qaytaramiz. Ilm bilan Alloh taolo qullarni podshohlar martabasiga ko'taradi. Ibn Sa'd aytadi, Lays ibn Sa'd o'zining zamonida mustaqil fatvo aytish martabasiga yetgan edi. Bu kishi mana shu Abu Hanifalarda darajasidagi ilmli faqihlardan edi. O'zining mustaqil mazhabi bor edi. Lekin bu kishining shogirdlari u kishini mana shu mazhab yo'lini davom etkizmadi, o'zi bilan to'xtadi. Birodarlar, mana shu siz bilan biz bilgan Ahli Sunna val Jamoaning fiqhi yo'nalishini 4 ta mazhabi bo'lsa, shu 4 ta mazhab boshlarining shogirdlari bo'lgan ishlarni davom etkizdi. Shuning uchun ularning nomi qoldi, mazhab bo'lib. Ammo ularni davrida shular bilan ilmiga teng bo'lgan ilmli odamlar bor edi, ammo shogirdlari bo'lmadi. Shuning uchun aytdik, ulug'likning sabablaridan bittasi ilm o'rganish bo'lsa, yana bitta sababi odamiga berish bo'lsa, yana bitta sababi shogirdlar. Shogirdlar. Demak, Lays ibn Sa'd o'zining zamonida mustaqil fatvo aytish martabasiga yetgan edi. Shuning uchun ana shu Abbosiylarning xalifalaridan bo'lgan Abu Ja'far al-Mansur
özünü vaktida Lays ibn Sa'd'ga Mısır'ın işini kolunuzga olayın, Mısır'ın boşluğu siz bolayın degan edi. Lekin bu kişi ilim yolunu tutgan, mansabını halamadı, kabul qilmagan edi. Abdülmelik ibn Şuayb özünü otasına rivoyat qiladi, Lays'ga aytildi. Sizden kitoblaringizda yo'q bo'lgan hadislarni ham eshitamiz. Ya'ni bu kişi kitob ham yozgan edi. Kitoblarida bo'lmagan hadislarni yoddan aytib bergan edi, o'quvchilari shunday so'rar edi. Kitoblaringizda yo'q bu hadislar. Nimaga hamma bilgan hadisingizni kitobga yozolmagansiz deganda javob beratadiki, agar o'zim bilgan hamma narsani yozsam, uni mana bu ot arava ko'tara olmay qoladigan darajaga keladi dedi. Shuning uchun birodarlar, ulamolar ishida shuni kuzatamizki, har qancha kitobda ko'p yozgan bo'lmasin, lekin kallasida ana shu yozgan kitobidan ko'ra ko'proq ma'lumot bor. Shuning uchun ulamolarga yaqin yurish kerakki, kitobida o'qimagan narsasini o'zidan eshitasan. Kitobiga yozmagan narsasini undan o'rganasan. Ulamolarga yaqin yurishlik kerak. Bu faqat siz bilan biz uchun foyda bo'ladigan narsa. Abdulloh ibn Ahmad rivoyat qiladi, Ahmad ibn Hanbalning o'g'li. Mana Ahmad ibn Hanbal aytar ekanki, Lays ibn Sa'd hadis ilmida ishonchli bo'lgan kishi. Ahmad ibn Hanbal bilasizlar, Hanbali mazhabining imomi, hadis ilmini eng kuchli ustozlaridan. Shu kishi aytayapti, Lays ibn Sa'ddan hadisda osob bo'laveradi. Hadis aytishlikda ishonchli kishi bo'lgan edi. Ibn Bukayr aytadi, Lays ibn Sa'd jismonan sog'lom, badani quvvatli, kuchli, arabiy til egasi, Qur'on tilovatini chiroyli qiladigan, nahv ilmining bilimdoni, she'rning olimi va muzokarasi chiroyli inson edi. Zora, jismonan zo'r deyapti. Aql hushi zo'r deyapti. Tili shirin deyapti. She'rni biladi, Qur'on tilovat qiladi, nahvni biladi, muomalasi zo'r deyapti. Buni odamni oldan ketgin keladimi? Buni odamdan oldan ketgin. Mana ko'ringlar birodarlar, zamondoshlar qanaqa ma'no bir kishiga baho bergan. Shuroh ibn Jamil aytadi. Xalifa Hishom ibn Abdulmalik davridagi odamlarni bilar edim. U vaqtda Lays ibn Sa'd hali yosh bola edi. Hishom ibn Abdulmalik Ummaviylarda xalifalarda. Misrda zamonasining ulug' olimlaridan bo'lgan kishilar, Ubaydulloh ibn Ja'far, Horis ibn Yazid, Yazid ibn Abi Habiblar hammasi Lays ibn Sa'dni, taqvosini, fazilatini aytishar deydi. Yosh bola bo'lib turgan paytda ulamolarning ko'ziga tushgan. Axloqi bilan, taqvosi bilan, ilmi bilan. Ibn Bukayr aytadi, Lays ibn Sa'd kabi boshqa bir kishini ko'rgan emasman. Abdulmalik ibn Yahyo otasidan rivoyat qiladi, Laysdan ko'ra komilroq boshqa insonni ko'rmaganman. Misr ahli Usmon ibn Affon roziyallohu anhuni malomat qilishardi. Mana bilasizlar, sahobalarning o'rtasida kechgan fitnali kunlar bo'lgan. Usmon ibn Affonni Zinnuroyn Rasulullohning ikkita qiziga uylangan, 80 dan o'tgan oqsoqolni fitnachilar qatl qilishdi. Keyin Ali ibn Abi Tolib va Muoviya ibn Abu Sufyon o'rtasida shunday bir mushkulalar bo'ldi. Misrliklar shu paytda Usmon ibn Affonni tanqid qilib, ma'lumot qilib ko'p gapirishadigan odati bor edi. To Lays ibn Sa'd ulg'aygunicha ulg'ayib Usmon ibn Affonni fazilatlarini gapiraverdi, gapiraverdi, oxiri Misr ahli Usmon ibn Affon haqida gapirmaydigan bo'ldi. Bizda ham shu narsa bor. Bular endi sahobalar haqida beadablik qilib gapirgan bo'lsa, bizda zamonamiz ulamolar haqida beadablik qiladigan yoshlarimiz ko'payib ketgan. Jon akalar, jon ukalar, har safar aytayapmiz, u domlalar o'zlari javob beradi Robbisining oldida. Shu ilmni shu hurmat qilib qo'yaveramiz biz. Ibn Muborada gapini aytdi-ku, kim olimga bepisand bo'lsa, oxirati ketib qoladi. Kim sultonlarga bepisand bo'lsa, dunyosi ketib qoladi. Kim do'stlariga bepisand bo'lsa, muruvvati ketib qoladi. Abdulloh ibn Muborak birodarlar tobiinlarning ulug'laridan. Bu hazakam odamlarning gapi emas bu. Biz ham tilimizni tiyaylik, ulamolar haqida yaxshi gapiraylik. Harimlardan rivoyat qilinadi, Lays ibn Sa'd o'ta badavlat inson edi. Mana endi olim odamni boy bo'lganda nima ish qilishini ko'rib qo'yaylik. Uning katta tijorati bor edi. Topgan pulini sarf qilishi o'zgacha edi. Ko'p savdogar, badavlat birodarlarimiz, birodarlar masjidlarga sarf qilyapti, yaxshi. Yetim yesirlarga sarflayapti, yaxshi. Savobli o'rinlarga infoq qilyapti, juda ham yaxshi. Bularda hammasi yaxshi. Ammo bundan ko'ra muhimroq bo'lgan
ehtimol ümmetge kattaroq foydasi tiyadigan o'rni bor. Bu talibi ilimlerge ve ulamalarge malın saflaşlik. Tushuninglar birodarlar. Her qanday xalqni dünya maydonida ham yükseltiradigan narsa ilim ma'rifat. Yaponiya nimasi bilan dünyaya tabiiy boyligi bilan emas, sportda erishgan natijalar bilan emas, somovarlarning ko'pligi bilan emas, aptekalarning ko'pligi bilan emas, banisalarning ko'pligi bilan emas, texnologiyasi bilan, ilm fani bilan. Talibi ilimlarga, ahli ilimlarga infoq qilamiz, yurtni yuksalishiga juda katta hissa qo'shgan bo'lamiz birodarlar. Ehtimol boyagi olimning zo'r-zo'r fikrlari bor. Zo'r-zo'r rejalari bor, amalga oshirgani quvvat yetmaydi. Pulu yok. Laysa ibn Sa'd özünü malını ulamalarga sarf qilardi. Mana shu ulamalarni tirishlik tashvishini ko'tarib qo'ygan edi. Nima uchun? Odamlarga o'xshab yashasin bu domla ham emas. Bütün ömrü ilimge, ta'lim berishga, kitob yozishlikka sarf bo'lsin, tirishlik bilan ovora bo'lmasin. Birodarlar, maktablarga pul sarflash kerak. 200 so'm qishga pechkaga so'rasa nima deymiz? G'udiraymizmi? Remontga so'rasa nima deymiz? G'udiraymizmi? G'udiraymiz-da. Kim o bolasi uchun beryapmiz? Masalan sizga 200 dollar hech narsa emas. U sinf uchun bo'lasimi, u qanaqa katta pul. Biz qachon ummat sifatida, mamlakat sifatida ilmga, maktabga, madrasalarga pul sarflashni boshlaymiz? Muallimlar, ustozlar, o'qituvchilarni ko'nini ko'tarib, ularni bir rag'batlantirishlikka kirishamiz, shunda o'samiz. Ungacha futbol ko'ramiz, oshiymiz, yarmimiz bozorda, yarmimiz banisada, qolganlarimiz stadionda. Shunaqa bo'lib qoldik. Biz iste'molchi jamiyat bo'lib qoldik. Lays ibn Sa'd qarang, pulini qayerga sarflashni bilgan. Madinani imomi, imomi Molikka har yili 100 dinar oltinni yuborib turardi. Har yili. Endi imom Molik tirishlik tashvishidan qutulgandan keyin nima qoladi ishi? Faqat ilm o'qish va o'qitish. O'shuning uchun imom Molik bo'lganda u kishi. O'shuning uchun Molikiy mazhabining imomi bo'lgan. Ajr kimga ketyapti? O'zi faqih, o'zi olim imom Molik darajasida. Ya'ni imom Molikni qilayotgan ishlariga ham o'zini molini sarflaganligi uchun savobga ega bo'lyapti. İmam Malik Laysa'nın saatke maktubu yazdı bir günü. Men kızımı uzatmakçı mən. Kelinge kereye bana adıgan usfurdan menge cönetsiz dedi. En aşağı zafarandan kılın adıgan bir neyse ki kelinle geberilerdi. Laysa'nın saat en aşağı usfurdan katta bir tüyüge yükü bol adıgan çasını yükülep cönetti. İmam Malik o şu usfurda aldı. Özünün kızıge kereye boyanını işletti de koyanını 500 dinarga sattı. İmomi Molikdek inson mana shu tirishlik tashvishidan qutulib, faqat ilmga ajrasa, tirishlik bilan ovora bo'lmasa, ummatga qancha foydasi tegadi, o'ylab ko'ringlar-da birodarlar. Lays ibn Sa'd shuni tushungan, o'sha uchun bu kishi infoqini shunday bir katta qilgan. Shuning uchun badavlat birodarlarimizga mana shu narsani tushunsa yaxshi bo'lar edi. Albatta bu yerda maqsad bitta odamni shaxsiy hayotini zo'r qilib qo'yish, maishatini bir o'rniga keltirib qo'yish emas. Maqsad mana shu odam tirishchilik g'amidan qutulib qolsa, ummatni yuksaltiradigan insonlarni tarbiya qilishiga vaqti bo'ladi. Haqiqatan ummatga foydasi tegayotgan odam haqida gap ketyapti. Imom Molik haqida. Demak, maqsad ummatni yuksalishiga hissasini qo'sha oladigan olimlar, talib ilmlarni qo'llashki, ularni tirishchilik tashvishi nima qilib qo'ymasin, ilmdan chalg'itib qo'ymasin. Qutoyba aytadi, Lays ibn Sa'dning yillik daromadi 20 ming dinar oltin edi. Shuncha puli bo'lib turib, yiliga 20 ming dinar oltin daromadi bo'lib turib, bir marta zakot bermagan bu kishi. Nima uchun? Bir yil yetmasdan bu pulni tarqatib tugatar ekan. Demak, bu kishi shuncha pul topar ekanda zakot beradigan kunga kelguncha tugatar ekan. Endi kambag'al bo'lib qolmagan ekan, qarang. Keyinchalik imom Molikka birodarlar 1000 dinar beradigan bo'ldi yiliga. Ibn Luhayaga 1000 dinar. Oddiy va'z nasihat qiladigan Mansurga 1000 dinar
yiliga maaş berib turar edi. Bu kişilerini Lays ibn Sa'd ümmetke fayda keltirişler için rızk taşvişiden azat koygan edi. Lays ibn Sa'd'daki ülken ilimini körin. Yani o kişideki uzağını körebilişti körin. Yani biz zamanımızda buradalar aşkana kuru yaptı. Adamlar. Benliyse kuru yaptı. Adamlar. Apteke kuru yaptı. Adamlar. Sport kompleks kuru yaptı. Adamlar. Stadyon kuru yaptı. Adamlar. Hammam kuru yaptı. Adamlar. Bari mana şu cesadımızı terbiyesi. Karın ve cesad. Ruhaniyet geçi. İlim marifet geçi. Yurtta yükselişe sebep oluyor. Teknoloji, ilim fendi kötüleş geçi. Yok. İmam Buhari'de burası değil mi? İmam Buhari'yi kıyandı mı? Nerede sen mi? Atasından şu dekette miktarda pul koyan. Yetim koyan. Lekin anası şu puldu balanın terbiyesine sarflayan. İlmiye sarflayan. Yine Muhammed'in İsmail al-Buhari'yi buldu. Lays ibn Sa'd, o kişinin uluğluğunu sırlardan biri vaktini doğru taksim kıyandı. Vaktini bekar ötküzmesliğe. Yaşlıgı da ilim aldı, topladı. Endi toplagan narsasini taqsim qilishlik davri keldi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Asrorul uzoma, ulug'larning sirlari deb nomlanadigan darsimizni mana navbatdagisi Lays ibn Sa'd rahmatullohi alayhi haqida dars boshlagan edik, davom etkizamiz. Lays ibn Sa'd. Bu kishini ulug'ligini sirlardan yana bittasi bu zot o'zini vaqtini to'g'ri taqsim qila olgan edi. Hozirchi biz ham vaqtimizni to'g'ri taqsim qila olamizmi? Vaqtni barakasi ko'tarilganga o'xshaydi zamonimizda. Bizi o'sha 24 soat, o'sha 24 soat akalar. O'sha 24 soatda yer bir quruq aylanyapti. O'sha tezlik, o'sha tezlik. Bu kishi mana Ashqob ibn Abdulazizdan aytar edi. Lays ibn Sa'd bir kunini 4 ta majlisga bo'lar edi. 4 ta majlis. Birinchisi hokimning majlisi. Ya'ni hokimning ishlariga ko'mak berish, savollarga javob berish, hukm chiqarish. Biroq bir yangi bir masala chiqadigan bo'lsa, bunga javob berish, qo'yingki, birinchi majlisi, ertalabki majlisi hokimiyat ishi deb qo'ying, ummatning ishi deb qo'ying. Demak, birinchi majlisda davlat ishlariga hokimga yordam berar edi. Yana Lays ibn Sa'd mana shu qozilarni va hokimlarni qilayotgan ishida bir xato ish bo'lsa va bu xato doimiy suratda bu xatolar takrorlanishi ko'payib ketsa Halifaga maktub yozar edi. Halifa Lays ibn Sa'dni gapiga qarab turib, qozini yoki bo'lmasam hokimni almashtirar edi. Ikkinchi majlisi hadis egalari bilan bo'lgan majlisi. O'zini xos shogirdlari. Ilm uchun ajralgan xos shogirdlar. Endi bu majlisga hadisni biz ham o'rganaylik deb keladigan odamlar bo'lar edi, savdogarlar, hunarmandlar, bozorchilar. Ular ham hadis o'rganamiz deb xos shogirdlarning majlisiga kelar edi, lekin Lays ibn Sa'd bunu köpem hoş görmez edi. Çünkü ilim okuyman da gene yakışıyor. Bari bir bozorchi adam derske ki yanda hayalı kada duradı. Bozorchi adamı hayalı var bozorda duradı derdi de. Bu has meclisiye ulanın kelişini yaktırmaz edi. Üçüncü meclisi bu ilim meclisi bu yan. Yani bu amma için açılırken ilim meclisi. Bu saval cevaplar meclisi de koyun. Yani bozorchi mi, hunarmand mı, kim bosa kele olardı. O kişi bana şu savollarga cevap berardı da umumi ders berardı da. Qarang, ders xonasi ikki xil bo'lyapti. Xos shogirdlarga bo'lgan alohida ders ve umumi hammaga beriladigan ders. To'rtinchi majlisi o'zini ahli oilasi bilan o'tiradigan majlisi edi. Lays ibn Sa'd rahmatullohi alayh odamlarning qalbidan joy olgan edi. Odamlar u kishini yaxshi ko'rar edi. Chunki birodarlar go'zal xulq egasi edi. Muloyim edi muomalasi. Ahloqi go'zal edi. Dinni yarimi go'zal xulq. Dinning yarimi go'zal xulq. Lays ibn Sa'd aytadi, 80 yoshga kirdim, biron marta ham biroq bilan mujodala qilib tortishmaganman. Bid'atchi, xurofotchilar bilan tortishmaganman. Hofiz Abu Nu'aym aytadi, Lays ibn Sa'd
İmam-ı Avzoi, İmam-ı Malikiler devrede bidatçilerin işi kötarılmagan edi. Bu arada lekin unaqa kuchlanib ketmagan edi. Sünnet zahir edi, sünnet aziz g'olib edi. Ama ondan keyingi davrda mana İmam Ahmad ibn Hanbal davrida fitnachilarning ish ko'tarilib ketdi. Mana Mu'tazilalar xalifalarini o'zlariga og'dirib olib, mana 20 yil bobaynida mana shu Mu'tazilalarning fitnasi bo'ldi. Shunga o'xshagan fitnalar chiqqandan keyin ulamolar ular bilan bahslashdi, tortishdi, xatolarini bayon qilishdi xalqqa va ularning o'zlariga ham. Bu yerdan shu narsani bir xulosa olamizki, Lays ibn Sa'd davrida bid'atchilar zohir bo'lmaganligi uchun Lays ibn Sa'd ular bilan olishmagan. Bizi oladigan xulosamiz, ulamolarda o'rtasida bo'lgan ixtilofli masalalarni avom xalqi orasiga olib tushmasligimiz kerak, agar biz ilm talabida yurganlar bo'lsak. Tushunarlimi? Ulamolarda o'rtasida qandaydir qarama-qarshiliklar, ixtiloflar bo'lishi tabiiy hol. Ammo shu ixtiloflarda tushunmaydigan, bularni farqiga bormaydigan avom xalq orasiga olib tushuvdi. Qarabski bo'linish boshlandi. Bu ulamolarda o'rtasida bo'ladigan bahsda o'sha yerda qolish kerak edi 10-etajda. Tushunarlimi birodalar? Biz ixtilofli masalalarni ko'tarmaymiz. Ixtilofli masalani ko'tarmaymiz. Demak, Lays ibn Sa'dning zamonida bunday bir fitnali masalalar ko'tarilgan emas. Shuning uchun bu kishi ular bilan olishmagan. Bakir ibn Muzar aytadi, Misrning valisiga Marvon ibn Muhammadning maktubi keldi. Marvon ibn Muhammad bu Ummaviylarning xalifalaridan, oxirgi xalifalaridan. Maktubda shunday deyilardi: "Men sizlarga fasohat egasi bo'lgan bir badaviy arobiyni yubordim. Arobiy sahroyi fasohatlik til egasi. Orangizda mantiq va qazo ishlarida unga ta'lim beradigan kishini tanlaylar, unga Misr ahlining ilmi o'rgatilsin." Ya'ni Misrlarga xalifa odam jo'natdi, o'zingizlarga ilmni o'rgatinglar, ichingizdan bitta odamni tanlanglar. Shunda mana shu arobiyga Misrliklarning ilmini o'rgatishlik kerak bo'lgan odam Lays ibn Sa'd ekanligiga hamma Misr ahli, Misr ulamolari ittifoq bo'lishdi. Vaholanki bu paytda Lays ibn Sa'dga ustozlik qilgan ulug' olimlar bor edi. Lekin shular ham tan olyapti, Lays ibn Sa'd o'rgatsin deyapti. Qarang mana Lays ibn Sa'dni martabasini nima ko'tardi birodalar? Odamlarda ayrimlari yotlab qo'ysanglar olim bo'lib qolasan deydi, bu noto'g'ri. Yotlab qo'yishlikni o'zi bilan inson ilmli bo'lib qolmaydi. Insonda iroda bo'lish kerak, xohish bo'lish kerak, o'tkir aql zakovat bo'lish kerak. Fahm farosat bo'lish kerak. Chunki shariat maqsadini tushunishlik kerak ilm o'qiyotgan odam. Shariatning maqsadi nima bilasanmi? 5 ta maqsadi bor shariatda. Aqlni saqlash, nafsni saqlash, molni saqlash, obro'ni saqlash. Shu shariat maqsadlarga to'g'ri kelyaptimi seni qilayotgan ishing? Odamda ozgina fahm ham kerak bo'ladi. Ahmad ibn Solih aytadi, Harun ar-Rashid, mana Abbosiylarning eng qudratli xalifalaridan. Bir masalani arz qildi o'zining atrofidagi olimlarga. O'zining bir mushkulasini arz qildi, ular yechim top berisha olmadi. Mushkulasi nima edi? Harun ar-Rashidning xizmatkorlaridan bo'lgan Abul Hasan aytadi, Harun ar-Rashid Lays ibn Sa'dga dedi. Mana endi mushkulasi. Men qasam ichib qo'ydim, shu qasamimdan gunohkor bo'lmasdan chiqmoqchiman dedi. Lays ibn Sa'd, nima deb qasam ichdingiz? Harun ar-Rashid aytdi, meni ikkita jannatim bor, Allohga qasam deb qasam ichib qo'ydim dedi. Vallohi meni ikkita jannatim bor dedi. Endi o'zining atrofidagi ulamolarga aytuvdi, ular aytishdiki, sizning ikkita jannatingiz yo'q. Endi roza tushish kerak, kafforat xulos, yechim yo'q bundan boshqa. Mana endi Lays ibn Sa'dga aytyapti. Nima qilaman? Qanday qilsam qutulaman qasamimdan dedi. Lays ibn Sa'd aytdi, Allohdan qo'rqaman deb qasam iching dedi. Dedi, bu gapni bu masalaga nima aloqasi bor dedi. Allohdan qo'rqaman deb qasam iching dedi. Allohdan qo'rqaman, Allohga qasam dedi. Yana qasam iching dedi. Allohga qasam, Allohdan qo'rqaman dedi. 3 marta qaytartirdi. So'ngra siz qasamingizdan qutuldingiz dedi. Qanday qilib? Ar-Rahman surasida Alloh taolo astagfirullah, "Valiman xofa maqoma robbihi jannatan" degan.
Parvardigori huzurida turishdan qo'rqgan kişi uchun ikkita jannat bor. Mana endi ikkita jannatingiz bor dedi. Chunki nima deb qasam ichdi? Allohga qasam, Allohdan qo'rqaman dedi. Endi Allohdan qo'rqqanga nima va'da bor? Ikkita jannat. Harun al-Rashid xursand bo'lib ketdi mushkilasini hal qilib berganiga. Mana akalar, bu laysirni saatda fahmiga, farosatiga, tez fikr qilishiga bitta dalil oladi. Mana shu chiqarib bergan fatvosi uchun, shu mushkiladan chiqargani uchun Misrdagi juda bir katta bir xayriyatlardan u kishiga ato qildi, sovg'a qildi. Xalifa Mahdining vaziri Yoqub ibn Davud rivoyat qiladi. Lays ibn Sa'd Iroqqa kelganida Xalifa Mahdi menga mana bu shayxni o'zingga lozim tut. Rasulullohdan qolgan ilmni ko'targanlarning orasida mana shu kishidan ko'ra ilmiroq kishini yo'qligini aniq bilaman dedi. Xalifa Mahdi mana shu Abbosiylarda xalifalarida. Rasulullohdan qolgan ilmni o'rganganlarning ichidagi eng bilimligi mana shu odam, men aniq bilaman dedi. Haqiqatan Lays ibn Sa'd ulkan ilm egasi edi. İmam Shofiy rahmatullohi alayh. İmam Shofiy bilasizlar, Madinani imomi, Darul Hijraning imomi, İmam Molikning qo'lida ta'lim olgan. İmam Molikning shogirdi, İmam Shofiy. Endi İmam Shofiy aytayapti. Lays ibn Sa'd İmam Molikdan ko'ra faqihroq va bilimliroq edi. Lekin uning shogirdlari uning ishini davom ettirishmadi. İmom Molikning mazhabi bor, Molikiy mazhabi. Musulmonlarning ko'p qismi mana shu mazhabda ushaydi. Endi Lays ibn Sa'dning ilmi İmom Molikdan baland ekan-u, lekin u kishini mazhabi davom etmadi. Nima uchun? Chunki shogirdlari ko'p emas edi, shogirdlari u kishini ishini davom etkizmadi. Shuning uchun birodarlar, ulug' insonlarni amallarda yana bittasi shogird qoldirishlik. Faqat kitob yozishni o'zi kifoya qilmaydi. Shogird qoldirishlik kerakki, siz boshlagan ishni nihoyasiga, kamoliga yetkazadiganlar shogirdlar bo'ladi. Demak, Lays ibn Sa'dning ishida mana shu narsa ozroq bo'lganligi uchun u kishining ilmi, u kishining mazhabi davom etmadi. Lays ibn Sa'd rahmatullohi alayh 81 yoshida vafot etdi. U kishiga janoza o'qilganida hali Misrda bunaqa katta janoza bo'lmagan edi. Misr ahlini hammasi u kishining janozasida qatnashdi. Misrning faqihi, Misrning imomi, Misrning raisi Lays ibn Sa'dning hayoti mana shunday bo'ldi. Ummati Muhammadiyaning bulug ikkisi uni hayotini o'qidik, endi nimani xulosa qilib olamiz? Bu kishining ulug'ligining siri nima deydi? Ummati Muhammadiyaning bu ulug' kishisi o'tkir zehnini, mustahkam irodasi, jiddiyligi va mehnatga sabrli bo'lishi bilan mana shunday yuksaklikka yetishdi. Xalifalardan biri Misrning ishini qo'lingizga oling, Misrga siz hokim bo'ling deganda, men bu ishga zaiflik qilaman deb unamagan edi. Undan tashqari men mavlolardanman degan edi. Mavlolardan, ya'ni sayyidlardan, qavmini ulug'larini oilasidan emas. Lays ibn Sa'dni ulug' qilgan narsa urug'i bo'lmadi. Nasl nasabli xonadondan chiqqanligi bo'lmadi. Balki nima bo'ldi? O'tkir zehni, mustahkam irodasi, jiddiyligi, mehnatga sabrliligi. Mana shu narsalar u kishini olib chiqdi. Alloh taolo unga bergan ulkan boylik u kishini ilmdan to'sib qo'ymadi. Balki ana shu pulini din yo'lida, dinga xizmat qilishlikka, dinga sarf qildi birodarlar. Ko'ring, bu katta boylik u kishini qalbiga joylashmagan edi. Qo'liga joylashgan edi. Pul boylik ikkita joyda turadi. Yo qalbda, yo qo'lda. Shu dunyosi qalbiga kirib qolgan insonlarni shu dunyosi boshqaradi. Shu puli boshqaradi. Shu puli ko'payish uchun hamma narsaga tayyor. Shu pulini yo'qotib qo'ymaslik uchun har qanday ishga tayyor. Ammo Lays ibn Sa'd shunaqa boy odam bo'lganligi bilan ilmli odam edi, dunyosi qo'lida turgan edi. Shu sababli Lays ibn Sa'd uni o'zini o'rniga sarfladi. Ilmga, ilm ahliga. Va mana shu bilan ana shu kishilarda qilgan ishlardan ham o'ziga ulush nasib oldi. Alloh subhanahu va taolo mana shu ulug' insonlarning hayotini o'qib o'rganib, ularni sizlardan bohabar bo'lib, o'zimizni va farzandlarimizni tarbiyalashlikda qo'llashlikka imkon bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.